Rossiya qamoqxonalaridan 2022 yil sentyabr va oktyabr oylarida 23 mingdan ortiq mahbus g'oyib bo'ldi. 2010 yildan beri bunday keskin o'zgarishlar bo'lmagan edi. Albatta, mahkumlarni futbol bo'yicha o'tkazilayotgan Qatardagi jahon chempionatiga jo'natishmagani aniq. Koloniyalarda mahkumlarning kamayishi Wagner xususiy harbiy kompaniyasiga yo'llanish fonida sodir bo'lyapti. Federal jazoni ijro etish xizmati umumiy va qattiq rejimdagi axloq tuzatish koloniyalarida erkak mahbuslarning soni rekord darajada kamayganini keltirib o'tgan. Shu bilan birga sudlangan ayollar soni deyarli o'zgarmagan. Hatto amnistiya paytida ham bunday pasayish kuzatilmagan bo'lib, faqatgina 2015-yilning bahorida Rossiyada g'alabaning 70 yilligi munosabati bilan amnistiya e'lon qilingandi. Mahbuslar soni taxminan 15 ming nafarga, 2020 yil boshida esa 17 ming kishiga kamayish kuzatilgan edi. Ammo harbiy operatsiya boshlanishi bilan Wagner xususiy harbiy kompaniya asoschisi Yevgeniy Prigojinning Rossiya tomonidan Ukrainaga qarshi urushda 6 oylik jangovar harakatlarda qatnashgan mahbuslarni afv etilishini va'da qilganidan so'ng qamoqxonalarda mahbuslar soni 23 mingdan ortiqqa kamaydi. Wagner kompaniyasida mahbuslarning ishtiroki qonuniy nuqtai nazardan qanday rasmiylashtirilgani ma'lum emas. Taxminlarga ko'ra, rozi bo'lganlar Rostov viloyatidagi koloniyalarga hujjatlar bilan o'tkaziladi. Mahbuslarning qayerdaligi esa maxfiy ma'lumot ekanligi aytib o'tilgan. Urushda halok bo'lganlar qanday ro'yxatga kiritilishi ham noma'lum. Nima bo'lganda ham ushbu koloniyalarda O'zbekiston fuqarolari ham bor. Ularning taqdiri hozircha mavhumligicha qolmoqda. Biz esa mutasaddi tashkilotlardan rasmiy munosabat kutib qolamiz.